O'rtoqlar, bugungi videomizni обложка sidan ko'rib turganlar, o'rtoqlar, bugun biz open konsert qilamiz, ya'ni Sanjar bilan. Bolalar, judayam ancha vaqtlardan beri Sanjar bilan kontent olmagandik, o'zi ham 2 yil bo'lib ketdi Sanjar. 2 yil oldin biz Sanjar bilan qanaqadir challengelar video olardik. Hozir mana Sanjar вернулся, qaytdi, comeback bo'ldi. Xudo xohlasa, bugun sizlarga zo'r open casedan qilamiz. Sanjar. Xo'p, bolalar, bugun men 2 yil omadim yig'ib kelganman. Bugun Supermax bilan chiroyli qilib bitta open case qilamiz. И bugun nima olishlarimizni, qanaqa omad kelishlarini bugun video davomida o'zinglar ko'rib borasizlar. Albatta, o'rtoqlar. Qani bo'lmasa, Sanjar, boshlaydigan, bismillah deb boshlaymiz. Bitta narsani esimdan chiqaribmiz-u. Bizda Alma servisimiz bor. Shuni reklama qo'yamiz ana. Qani ketdi, o'rtoqlar, Alma servisga reklama. Chao. O'rtoqlar, qisqacha reklama. Ko'pchilikka almaz kerak, lekin qayerdan eng ishonchli va tezkor, menga tez kerak va ishonchli kerak deganlarga man sizlarga o'zim almaz servisimni tavsiya qilmoqchiman, o'rtoqlar. Zufarmax Org almaz servisi, ya'ni Telegram kirasizlar, Zufarmax Org deb qidirasizlar yoki kommentariyada yo описание da ham chiqadi, o'rtoqlar. Almaz xizmatimiz tezkor, ishonchli va halol almaz servisi, o'rtoqlar. Qani bo'lmasa, videoni boshladik, ketdi. O'rtoqlar, ko'rayotganlar, reklamamiz o'z nihoyasiga yetdi. O'rtoqlar, videoni boshlashdan oldin har doimgidek open konsert qilish oldin yeyishga yoki ichishga biron nima olinglar. Qani bo'lmasa, biz boshladik. O'ta go'zal, judayam shirin. Ketdik, jekpotga kirib olamiz, o'rtoqlar. Jekpot kiramiz deb bizda nimalar kelgan? Кулак kelgan, Sakapero, Makapero, Fortuna degan кулак kelgan. Sanjar, buni qachon olamiz? Oxirroqda olamizmi? Кулак. Кулак ni nima deysiz, birinchi aylantiramizmi yo oxirida? Bilmadim, meni fikrim bo'yicha кулак ni давай birinchi aylantiramiz, oxirgi mana uni qoldiramiz. Mana темный, пемный, моховик ni qoldiramiz. Темный degan. Ha, bo'lmasa birinchisiga sen bos, endi omading bor endi. Murgum, murgum, murgum. To'qqiztaga to'qqiz, to'qqizta yog'imizga tushsa, o'rtoqlar. Mana shu yerda 85 ta отжимание qilib beraman. Mayli, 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 mayli. Ikkinchisini aylantiramiz. Udoy, yana bitta qolyapti-yu. Nimaga unaqa qiynaydi bizni? Qani, sen navbating, sen bos. Hop. 1, 2, 3. Supermax servis сила. Magic City. Magic City style bolalar bizda. Давай, давай, давай. Supermax servis sila dedik, qara nima bo'lib ketdi, Sanjar. Вообще, o'rtoqlar. 2 yildan beri Ko'rasizlarmi? Kelib hech qayerga ishlatilmasdan Albatta. bir pachka bir tom omad bilan kelingan. Hozir yana ikki uchta попытка dan keyin o'sha hammasini olamiz. Ketdik. Ketdik, o'rtoqlar. 69 taga aylantiramiz. Oga yana. Ozgina qoldi. Sen navbating. Sen omading ko'proq kelyapti. Sen bosaver shuni. 3. Jonimda qolmadi kuch. Voy, bitta qoldi, bitta qoldi. 200 ta aylantiramiz. Ketdik. Qani, брат. Давай, брат, qani, sen bos. Yana bitta. Отрубить. Va, oxiriga qoldi. Ikkitamizga yoratamiz. Ketdik. Кулак, кулак, мастер Fakadero, Shakapero tushdi, o'rtoqlar. Вообще, u qo'lda meteoritlar bormi? Nima bor? U Motor aylanyapti ekran ustidan qara. Ko'k свет bilan чётко turaman. Ishlaman. Ko'k свет вообще. Jinni, jinni bu. Jinni, jinni. Xo'p, qara, buni ham olishimiz kerak. 50 ta попытка deyapti. Aylantirib ko'ramiz bunda. Men стенка si kerak-da menga, стенка si kerak. Стенка si uchun aylantiramizmi? Yo, mana моховик cha aylantiramiz. Моховик стенка. Nima deb o'ylaysiz? Mana bu ham zo'r setda. Давай shuni aylantirib ko'ramiz endi. Давай. 10 tadanmi? Да, 10 tadan. Давай boshlashga Garendan aldaymiz. Garendan aldagan holda bitta aylantirib ko'ramiz. Agar ko'proq kelib, yaxshi bo'ladi. Lekin bizga qorasi kerak. Garena Free Fire. Bizda eshitayotgan bo'lsak, faqat ber endi. Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Mana ko'ryapsizlarmi? Sanjarga $100. Вообще. Qorasini tushirdik, Sanjar, qorasini tushirdik. Buncha zo'r Sanjar. 10 dollar beraman, terib tashlab pastdagi. Va, bo'ldi, bo'ldi, aka, bo'ldi, akajon, bo'ldi, aka, siz xo'jayin, xo'jayin. Va, o'rtoqlar, qorasini oldik, yana qorasini ham oldik, o'rtoqlar. Открыть qilamizmi? Открыть qilamiz. Эпикировать, макапировать, o'rtoqlar. Кулак bilan qanaqa tursa? Dahshat turadi. Ishon, akapero turadi. To'tam aytgan nima olamiz? Birinchi o'rin mana olaylik. Yomon turar ekan, qara lekin. Yomon ham turib qoladi. Klassika bilan. Shuni ko'radida, qiladi. Opa, обойcha. Обой ni zo'ri. Mana ham qirlarmikan? Uy, bunisi yoqimli ekan. 40 taki. Setlarni ko'raylik, birinchi setlarni ko'raylik. Qara, bir xil setdan ikkita ekan. Bittasini olamizda. Keyin.